Assalomu alaykum azizlar. E'tiboringizda Tarixga sayohat kanali. Insoniyat tarixi urushlar tarixidir. Dunyo tarixida shunday g'alati hodisalar bo'lganki, bular urushlarda tanaffus yasagan va hatto urushlarni to'xtatgan. Bugungi videoroligimizda dunyo tarixida harbiy janglarni to'xtatgan g'alati hodisalar haqida ajabtovur ma'lumotlarni e'tiboringizga havola qilamiz. Mavzu siz uchun qiziq bo'lsa, videoroligimizni oxirigacha tomosha qiling va kanalimizga obuna bo'ling. Urush davridagi ma'lum va mashhur tanaffus bu bayramdir. 1914-yil 7-dekabrda Rim papasi Benedikt 15-chi Rojdestvoni nishonlash uchun urushni vaqtincha to'xtatilishini taklif qildi. Urushayotgan davlatlar biron-bir rasmiy sulh tuzishdan bosh tortishdi. Ammo Rojdestvo kuni askarlar o'zlarining norasmiy sulhini e'lon qilishdi. Ular xandaqlardan chiqib, bir-birlarini qurolsiz kutib olishga kirishdilar. Bu qo'l berib ko'rishish, sovg'alar almashish va hatto futbolning o'rtoqlik uchrashuvlariga olib keldi. Ushbu holat urush boshida sodir bo'lgan, ammo keyingi yillarda yuqori martabali zobitlarning intizomiy jazo tahdidi tufayli afsuski takrorlanmagan. Quyosh tutilishi eramizdan avvalgi 585-yil bizning kalendar bilan 28-may kunida quyosh tutilib, kunning zulmatga aylanishi Lidiya qiroli Aliat va Midiya qiroli Kiaksar o'rtasida Kichik Osiyoda hukmronlik uchun bo'layotgan urushga yakun yasaydi. Ikkala qo'shin ham buni harbiy harakatlarga barham berish kerakligining belgisi sifatida qabul qilishdi. Bu quyosh tutilishi Yunon astronom va faylasufi Fales tomonidan o'sha davrlardayoq bashorat qilingan edi. Jangni to'xtatgan meteor. Rim Respublikasi va Pont shohi Mitridat 6 o'rtasida eramizdan avvalgi 73-63-yillarida bo'lib o'tgan 3-chi Mitridat urushida janglarning birida Lucullus ismli Rim sarkardasini dushman sarkardasi haqorat qiladi. U sarkardaga qarata faqat hayvonning bo'sh iniga kira oluvchi qo'rqoq ovchi ekanligini ta'kidlagan. Bu haqoratdan keyin Lucullus o'zining 30 ming piyoda askari va otliq qo'shinlari bilan hujumga o'tadi. Jang boshlanayotgan bir paytda g'alati bir hodisa yuz beradi. Osmon yorilib, ikkala qo'shinning o'rtasiga qaynoq meteorit tushadi. Manbalarga ko'ra, u to'ng'izning boshiga o'xshash bo'lgan. Bu shunchalik g'aroyib manzara ediki, ikkala qo'shin ham jang qilmaslikka rozi bo'lishgan. Ob-havo bashorati. 2. Jahon urushida ittifoqchi kuchlar Germaniyaga qarshi Normandiya plyajlariga bostirib kirishi Neptun operatsiyasi yoki D kuni deb nom olgan edi. Jang va uning natijasi shunchalik muhim ediki, hatto yomon ob-havo bashorati ham hujumni kechiktirish uchun yetarli edi. Hujum 1944-yil 5-iyunga rejalashtirilgan edi. Ammo meteorologlar ob-havo 5-iyunda dahshatli darajada yomon bo'lishini bashorat qilishgan va bu hujumni 6-iyunda boshlanishiga olib keldi. Mo'jizami yoki tabiiy ofat? 394-yildagi Rimdagi fuqarolar urushi paytida G'arbiy va Sharqiy Rim imperiyalari kuchlari jang maydonida juda qonli kurashda uchrashdilar. Manbalarga ko'ra, imperator Feodosiy jangdan oldin o'z vaqtini tungi ibodat bilan o'tkazgan. Ertasi kuni jang maydonida shimoldan kelgan sovuq bo'ron unga qarshi bo'lgan qo'shinning ko'p qismini mag'lub etdi. Xudoning mo'jizasini qarangki, urushning yakunida Feodosiy so'nggi marta imperiyaning har ikkala qismini ham bir qo'lda to'plashga muvaffaq bo'ldi. Vulqon otilishi. 2. Jahon urushi paytida 1944-yilga kelib, ittifoqchilar tomonidan shimolga fashist kuchlarga qarshi mamlakatda bir qator yirik aviabazalar ishlatila boshlandi. Bunday aviabazalardan biri mashhur Vezuviy tog'i ostida joylashtirilgan edi. Va u yerda 340-bombardimon guruhi joylashgan.
Urush avjiga chiqqan paytda 1944-yil 12-21-mart kunlarida vulkon g'azab bilan otildi. Vulkon otilishi 340-chi bombardimon guruhining 88 ta samolyotini halokatga olib keldi. Asalarilar. Birinchi jahon urushi paytida 1914-yil noyabr oyida Sharqiy Afrikada bo'lgan general-mayor Arthur Aitken boshchiligidagi Britaniya kuchlari Tanga portiga hujum qilishdi. Arthur Aitken o'z kuchiga juda ishonib, bu hududda hech qanday razvedka ishlarini olib bormagan edi va bu uning asosiy xatosi bo'lgan. Chunki urushda 3-chi tomon ham paydo bo'ldi. Bu asalarilar to'dasi edi. Jang paytida katta asalarilar koloniyasi qo'zg'alib, ikkala tomonga ham bir necha bor hujum qilgan. Bu jang asalarilar jangi nomi bilan mashhur bo'ldi. Natijada inglizlar Letto Forbek boshchiligidagi german qo'shinini mag'lub qila olmadi va Arthur Aitken chekinishga majbur bo'ldi. Azizlar, videoroligimiz sizga yoqqan bo'lsa, layklaringizni ayamang. Bundanda qiziqarli videoroliklarni sizga taqdim qilishimiz uchun kanalimizga obuna bo'ling va fikrlaringizni yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat.